Orzu dilda yuribdi, garchi hozir yetmasmiz, Xudo ko'rib turibdi, shunday o'tib ketmasmiz. Yuzingizni burvarmang, boyvachchalik qilvormang, holimizdan kulvormang, shunday o'tib ketmasmiz. Biz piyoda, siz otda, biz g'amda, siz rohatda, nelar bo'lmas hayotda, shunday o'tib ketmasmiz. Axir gap otgan akam, kibrdan totgan akam, qo'lini tortgan akam, shunday o'tib ketmasmiz. Катталган подписчиктерибизге 10%тен 20%ке чейин скидкабыз бар. Анан бул дагы бир комнатада, акматовыйда, ортого 1,5 квадрат узор. Кимге натяжной потолок кызматтары керек болсо, байланыш үчүн номерлер 0990 996 380. Ушул номерге кайрылсаңыздар, кеңирээк маалымат беребиз буюрса.